O, sho'rva ham rosa qaynabdi. Endi go'shtlarini olib qo'yamiz. Dadasi, nima qilyapsiz? Go'sht ta'mi rosa chiqqandir. Ertaga oshga solamiz. Ekonomda, xotinjon. Shunaqa ham qurumsoq bo'lasizmi? Ertaga bolalaringiz ham sizdek tug'ilsachi? Pappalyam, pappalyam, beli pampers. Yana nimani boshladingiz, adasi? Bolamni pampersini yuvyapman, he. Biznesmen odam bo'lsangiz, endi shu pampersni ham yuvib ishlatmaymiz-ku. Jichchagina siyibdi xolos o'limniki. Siygani mayli, uchinchi marta yuvishingiz, simi ham chiqib ketdi jonivori. Men shunaqa гнида bo'lib biznesmen bo'lganman. Hammang o'zingcha biznessan. Bor, yo'qol. Mana. Endi tapichkang qaytib uzilmaydi, o'g'lim, xo'pmi? Mazza qilib kiyib yurasan. Qani? Rahmat, dada. Bugun o'g'limni tug'ilgan kunimi? Mazza qilib mazali barbekyu burger chaqirganman. Tug'ilgan kunda zo'r nishonlaymiz, ha? Voy, dadasi, o'zgarganingiz rost bo'lsin. Mazali barbekyu burger hammamizga yetadi. Qani, jonim o'g'lim, tug'ilgan kuning bilan. Onasi, mana mehribonim. Dadasi, qimmat emas-u, hammamizga заказ qilmadingizmi? Gap qimmatligida emas, onajonisi, эконом da gap. Buni ularni hali kechqurun mehmonlar kelganda qo'yamiz. Osh olavermanglar, a? Отец молодец. Bittada to'rtta egizakni tug'dirdingiz-da, Nuriddinov. Bunaqa natijaga qanday erishdingiz? Men ortiqcha расход ni yomon ko'raman, экономичный erman. Har yil kelib игрушка gaplash, moshina gaplash, gul ber, undan ko'ra bittada to'rtta tug'diraman, bitta расход qilaman, qaytib расход qilmayman.